bu balki ichki siyosatdadir ichki siyosatdagi prezidentimizni e, ikkinchidan e, mana shu bu yilgi bo'ladigan prezident saylovlarimiz jahon standartlariga javob beradigan qonuniy xalq huquqlarini poymol qilmasdan amalga oshirishlarini oshirishimizni birgalikda amalga oshirishimizni e'lon e, e, qilishlari bayonot qilishlari bu ikkinchi mani uchun bo'lgan bo'lgantta chunki bu inson huquqi va inson huquqi ishlashi kerakligini bu bilan bizaga va qolaversa har bitta shu o'ttiz besh million aholimiz bizani konstitutsiyavi qonun haq huquqimiz nimadan iboratligini bilishga ham hattoki u saylovga qatnashsin qatnashmasin kamida o'sha haq huquqini bilishga undaydi albatta bunga bir mulohaza bilan intilgan insonga maqsadimiz shu avvalo xalqimiz taraqqiyoti yurtimiz taraqqiyoti uchun xizmat qilish albatta hozirgi kundagi bo'layotgan hodisalardan yo bizani yurtboshimizga hukumatga bir qarshiligimiz yo bir muxolifat bo'lgan holda emas ularga yordamchi ularni qilayotgan ishlariga ba'zi bir joylarda ishlamayotgan qonunlarni ishlashi uchun o'zimizni tashabbusimizni o'zimizni xizmatimizni qilish niyatida ya'ni niyatki niyat shu niyat, hozirgi hukumatimizni shu yurtimizni taraqqiyoti uchun qilinayotgan xizmatlardagi ba'zi bir joylarda balki ularni vaqti yetmayotgandir kuchi yetmayotgandir o'sha o'shayerga bir kuch madad bo'lish niyatida bu ishlarni boshlaganmiz dutan alloh xayrli qilsin niyatga yarasha olloh berveradi